Yo do'stlar, barcha-barchaga salom. Sizlar bilan Gameplay kanali va bugun, do'stlar, Roblox o'yinida mana bunaqa o'yin o'ynaymiz, do'stlar. Bu kim? Do'stlar, mana bunaqa o'yin o'ynaymiz, do'stlar. Mana bu katakchalarda yuramiz. Bular qizarib, biz tezroq yurishimiz kerak. Agar bular qizarib pastga tushib ketadi va biz bazamizdan tirilamiz. Qani, ketdik, do'stlar. Mana hozir, do'stlar, men tezligim 20, do'stlar. Men hozir bu yerdan qaysini olsam ekan? Mana bu nima? Mana bu olib bo'ladimi? Yo'q, do'stlar, olib bo'lmas ekan. Buning uchun depos kosmik. Tushundim, do'stlar, buni olib bo'lmas ekan. Hozir biz buni olamiz va bazamizga olib ketamiz. Do'stlar, tezroq olib ketishimiz kerak, do'stlar. Yaxshi, oldik, do'stlar. Mana, do'stlar. Buni bazamizga qo'yamiz va kuchaytirishni boshlaymiz, do'stlar. Yaxshi, do'stlar, kuchaytiryapmiz. Yaxshi, do'stlar, kuchaytirishni boshlayapmiz. Yaxshi, do'stlar. Yaxshi. Voy, do'stlar, kuchaytirib bo'ldik, do'stlar. 48 nima beryapti? Yaxshi, do'stlar, pulini olamiz. 1.25 T pulimiz bor, do'stlar. Va biz buni albatta kuchaytirishni boshlaymiz, do'stlar. Mana, do'stlar. Tezlik emas, biroz 149, do'stlar. O'tamiz, do'stlar. Yaxshi. Yaxshi, do'stlar. Bu yer qanaqa bu yer? Qiziq. Va do'stlar, buni olishimiz kerak. Yaxshi, do'stlar, yana paydo bo'ldi, do'stlar. Buni ham olamiz, do'stlar. Qani paydo bo'ladimi? Paydo bo'ladimi? A. Tezroq paydo bo'lishi kerak, do'stlar. Paydo bo'lmayapti. Do'stlar, paydo bo'lmayapti nimagadir. Men buni bilmayman. 23 bu pulimiz bor, do'stlar. Xo'p, mayli, paydo bo'lgunicha biz bazamizga qaytib, mana shu brendlarni qo'yib kelamiz, do'stlar. Qani, tezroq. Yoy, do'stlar, reklama chiqib qoldi. Uzr. Like va obuna esdan chiqmasin, bolalar, obunachilar. Iltimos, like va obunani bosib qo'yinglar. Do'stlar, mana, do'stlar, kuchaytirishni boshlaymiz, do'stlar, bularni ham. Klassik ekan, do'stlar. Bizga baribir kuchaytiraveramiz. Pulimiz qolmadi, do'stlar. Endi buni kuchaytiramiz, do'stlar. Qani, tezroq. Tezroq kuchaytirishimiz kerak, do'stlar. Bo'ldi, do'stlar. Pulimiz qolmadi. Bularning pulini yig'nab olamiz. Bu nima ekan? Ha, bu bir carry. Bo'ldi, do'stlar, max qilib oldik. Endi spin bor ekan, spinni aylantira olmaymiz do'stlar. Bilmadim nimaga. Ha, bu bilan do'stlar, bu nima ekan? Do'stlar, hamma narsa Robloxga do'stlar donat qilish kerak-da. Bu nima? Bu yerga prank soladi o'xshaydi do'stlar. 6 7 do'stlar. Hozir biz kuchaytirib olamiz. Pulimiz yo'q ekan. Xo'p, mayli, ketdik do'stlar. Tezroq. Lucky Block'ni ko'rdik, ammo u bizga kerak emas do'stlar. Yaxshi do'stlar, paydo bo'lgan ekan, olamiz, buni ham olamiz do'stlar, olmoqchi edim. O'n ikki minut, o'n ikki daqiqadan so'ng do'stlar paydo bo'lar ekan. Men mana bu yerda ko'rgan edim, aytdim-ku do'stlar, ko'rgan edim deb. Yaxshi do'stlar, oldik, yana paydo bo'ladi hozir. Paydo bo'l tezroq. Voy do'stlar, nima bo'ldi? Mana bunaqa qilib yuraveramiz do'stlar. Tezroq paydo bo'lsa yaxshi bo'lar edi do'stlar. Mana do'stlar paydo bo'ldi do'stlar. Yaxshi. Mana do'stlar, biz hozir 1 2 3 4 5 ta olibmiz do'stlar. Hozir yana paydo bo'lsa shularni ham olamiz da bazamizga ketamiz do'stlar. Tezroq do'stlar, mana normal, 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 normal. Do'stlar, qani tezroq paydo bo'l. U do'stlar mana paydo bo'ldi. Voy do'stlar, buni ololmas ekanmiz. Xo'p, mayli, qani ketdik. Voy do'stlar, tushib ketmoqchi edim. Do'stlar, sal qoldi. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq do'stlar. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq. Bu brandlar juda ham og'ir do'stlar, juda ham. Shunga astalashib qoldik do'stlar, sekinlashib qoldik. Bu brandlarni olib tashlasam juda ham yaxshi bo'ladi. Mana do'stlar, bu yerda buni qo'yamiz. Buni bu yerga qo'yamiz do'stlar. Buni bu yerga, buni bu yerga, esa bu yerga do'stlar. 1 2 3 4 5, oltinchisi mana do'stlar. Bu yerga qo'yamiz do'stlar. Hammasini kuchaytiramiz do'stlar. Tezroq kuchaytirishni boshlashimiz kerak do'stlar. Do'stlar, xo'p, mayli, shu yerda do'stlar, voy, reklama chiqib qoldi. Do'stlar, shu yerda videomiz tugaydi. Like va obuna esdan chiqmasin. Gameplay kanali har doim birinchida.